Mehr şu kitabımdan urun olgan bitta mujazgina she'rimni hozir e'tiboringizga havola etaman. U qishloqning tuproq yo'lin to'zitgan, shamol aytgan onam sochin to'zg'itgan, yolg'iz oyoq so'qmoq mendan sir tutgan, men qizingman tanho ohlaring yutgan, kumush tonglaringni sog'inchga urab, chigal xayollarim tutqissa menga, bugun shovqin shahar aro ishq tilab, bu daydi qadamlar yetmaydi senga. Nohaq ekanligin bilsa-da yurak, ujar ilinjlarning kuyida halak, otamni, onamni haqqiga mudom duolar qilmoqni nasib qil falak. Hay sochlari jamalak, kiyik qoshi kamalak, o'ynatib dilginamni qarab qo'ymadi malak, boqib-boqib to'ymadim, nigohimni tiymadim, yor bevafo bo'lsa ham sog'inchlarni qo'ymadim. Yetarmikan toqatim, bugun yo'lga boqmadim, o'zi kuygan jonimni hijronida yoqmadim. Aldanib zor makriga, qaytdim kuyib hajriga, endi qachon yetarman muhabbatning ajriga. So'z o'rgandim bulbuldan, ko'ngil uzmay uguldan, qaysargina xayolni kim qaytarar bu yo'ldan. Birla bo'l, noladin voz kech azizim. Shodu xandon birla bo'l, har qayerda xulqi xush do'st, yaxshi inson birla bo'l. Soxta shuhrat oqibatda xor etar xor yaxshi bil, pok tilaklar ayla hargiz, toza vijdon birla bo'l. Kimki mehnat mardi bo'ldi, topdi obro' e'tibor, sev shu elni xohi dehqon, xohi bog'bon birla bo'l. To'g'rilarning pandi o'qkim, to'g'rilikdan sozi yo'q, yurtni de olamni ha, yeru osmon birla bo'l. Ona ulkan xoki a'lo, o'zga yurt tillosidan, ruqiya shul hurdiyoring, O'zbekiston birla bo'l. Men xayola taxallusi bilan ko'p yillardan beri ijod qilaman. Mana shu 2013-yilda Nigohimga yashiray degan kitobchamni qardim. Shu kitobni mana viloyat Nodira nomidagi axborot kutubxona markaziga topshirdim. Barcha kitobxonlarni mana shu kitobdan ham o'qib olishlarini taklif etaman.